Uchinchi qism, yana dugonam bilan o'ynayman, do'stlar. Dugonam bilan o'ynash qiziqda, bilasizlar, do'stlar bilan o'yin o'ynash toza yaxshi. Men blogim ikkita qoldi, bitta qoldi, tugal. Meniki to'rtta qoldi. Uchta. Men ketdim, yana blok kovlab kelay, topib kelay. Daraxt tushmabdimi? Daraxt tushibdi. Ekib qo'yamiz. Ekib qo'ysak. Obunachi. Ye ye ye. Men bu ekib qo'yaylik. Ekib. Lucky block. Lucky block o'ynayapsan. Lucky blok emas, skey blok. Sky block bo'pti. Tayda yutaman men olma. Baqirma. Ye. Kechir. Asosan g'ordasanmi? Qayerga ketding? G'orda ketdim. Ha, ko'mirlar kavlash kerak. Oltin, oltin. Nima taxtada qilyapti oltin boyagi. Aymir, Aymir. Oltin chiqdimi? Oltin emas. Aymir. Mana oltin. Oltin emas, qaysi? Mana mana. Ha, uni kavlab bo'lmaydi, olish kerak. Hozir senga ikkita kirka yasab beraman. Senga emas, bitta kirka beraman. Menda bu nima edi? Yo'q, temirli yasab beraman, temirli. Bo'lam? Senda qanaqa kirka bor? Toshli. Menda. Temiring yo'qmi? Ay, yana shu Vau. Qorong'i ekan bu yer. Ochib, nima tushib ketaman. Shu narsa oddiy tosh u. Men unaqa yasak, pakil. Paskil. Paskil. Nega qo'yamiz? Boshqa Aymir to'g'apti. Asal, men ketdim. Temirli kirka yasab kelay. Nima topdi? Reklama, reklama, reklama. Gonamiz boyagi topdi, oltin topdi. Oltin emas. Oltin emas, diamond topgan, diamond. Diamond? Boyagi ko'k bular-ku, ko'k unaqa. Ko'k tillo, yo'q, tillo emas. Nimadir-da ishqib. Ko'rsataman. Toshni qo'yib qo'yay. Hozir 10 ta yig'ibmiz, 10 ta ekan. Men ketdim, yana qilib kelaman. Ko'mirni anaqa, ana. Pishyapti. Pishmayapti, temir bo'lyapti. Pishyapti. Katta g'or bo'pti-ya, bu yer ham yaxshi chiqyapti. Hozir o'yinimiz yaxshi chiqyapti. Boshqa boyagiga o'tish kerak. Nechta toshlaring bor? Meniki 11 ta bor, hozir qilyapman. Meniki 5 ta. Ana nihoyat 9 ta yig'dim. Agar otmay kovlasam bo'lmaykan. Bekorlasam yo'q bo'larkan. Pastga tushib ketaykanman. Qara, meni bitta Zilola degan dugonam. Zilola degan dugonam bor. Shuni taniysanmi? Ha. Bir kuni keldida, o'ynaysanmi deb. Men esa boya qalmay sen bilan o'ynamayman. Sendan yaxshi asosi bir kun kelsa mazza qilib o'ynayman. Sen esa faqat aldaysan deb yomon ko'rdimda uni. Sen yaxshisan-da, rostdan ham xunuk qanaqadir. Men yana yasayman ketdim. 19 Yasayman deb topaman. Men esa 23 ta topdim. Nima? Yig'ibman. Tosh, tosh. Yetay deb biz asal kesh yerga yangi g'or qilamiz. Mana dim qilib. Tez olib chiqamiz. Ha do'stlar, obunachilar, ikkinchi qismim tugadi.